Yenikti tugunchi, uchta kresik va burasini romga solib devorga ossa bo'ladi. Yenikti burilish, uchta yoshida forva men chempion. Momoqboy bor, xalaqit berma, bo'lmasa rasmingni buzib qo'yasan. Momoqboy xalaqit berma, o'lyapsanmi oxirgi bosqichdan o'ta olmayapman. Qutqaruvchilar keldi. Voy bechiriginam. Uni tezroq tutish kerak. Hozir senga issiq sut beraman. Bir oz chidab tur, Momoqboy. Shoshilmas, Zuhra. Issiq ovqatni sovutkichga qo'yib bo'lmaydi. Nimaga ekan? Bizning sovutkichimiz quvvatli va yangi. Unga hech nima qilmaydi. Chindan ham. U yangi va shovqinsiz. Faqat ayrim bezori mushukchalarni inobatga olmaganda. Lekin sovutkich bilan to'g'ri foydalanish kerak. Bizning sovutkichimiz tejamkordir. Men buni bilaman. To'g'ri, qachonki texnika anjomida katta A harfi plus belgisi bilan bo'lsa, u elektr energiyani tejamlaydi. Unda nega jahling chiqdi, Quvvatjon? Agarda sovutkichni eshigi zich yopilmasa yoki uning ichiga issiq ovqat qo'yilsa, unda hatto zamonaviy sovutkich ham elektr energiyani 30% ga ko'proq isrof qiladi. Shunga muvofiq, elektr energiyani ishlab chiqarish uchun neft va gaz kabi foydali qazilmalarni ham 30% ko'p sarflash zarur bo'ladi. Davlat miqyosida bu juda katta hajmda qimmatbaho va o'rnini to'ldirib bo'lmaydigan zaxiralarni behuda sarflanishiga keltiradi. Bundan tashqari, buning hammasi ortiqcha chiqindilar ishlab chiqaradi va ekologiyani zararlaydi. Shuning uchun sovutkichni ishlatayotganingizda hushyor bo'linglar va uzoq paytga uydan ketayotganingizda sovutkichni ta'til rejimiga o'tkazishni unutmang. Hammasi tushunarli. Endi sovutkichni eshigini zich yopamiz. Sovutkichning ichiga faqat sovutilgan taomlarni qo'yamiz va ta'tilga ketayotganimizda sovutkichni ta'til rejimiga o'tkazamiz. Energiya, suv va gazni tejaymiz va jonajon sayyoramizni hamma uchun saqlaymiz.